Mana xudo xolasa Yevro, Gipki, Dubay kamellarimizni sexinmamiz. Hozir ichkarida jarayonni ko'rsatib o'tamiz. Hozirgi kunda xudo xolasa yana 500 kvadrat plitalarimiz tayyor. Kraska xohlagan rangingizda qilib bera olamiz. Imkoniyatlarimiz juda keng. Yana bu sushilkimiz, ya'ni hozir bu yerda 50 gradus atmosfera berib turibdi. Hozirgi kunda masalan biza issiqdan ko'mirdan foydalanib turibmiz. Ya'ni issiq bo'lishi kerak sushilkimizni. Qara, oching qani yoshulli. Ochish jarayonini ko'rsatib o'tamiz. Ya'ni plitadan Ya'ni biza bir kunda 10 kvadrat plita tayyorlab bera olish imkoniyatimiz bor. Imkoniyatimiz bor.